Hozir qariyalar uyidamiz. Bu qariyalarni ko'rib, hali gap kelganda gapirish kerak. Albatta. Bu yerda gerillab o'g'illari, bolalari gerillab ko'chalarda yurgani bu siyosatiga, bu degan narsasiga noto'g'ri. Lekin ularga ham xudo bor, ularga ham xudo bersin. Ko'chada aka birovga gap bermaydigan bolalarni ota-onalar o'ldirishdi. To'g'ri bilib qoldi. Sizlarga rahmat. Baba Baxtiyor kesvermiyorsun gapirgan. Bol bol hopla. Xalq asos bitan xalq dadinga nima qilgan bo'lsang, bolingdan tortasan. Men hozir ko'rib ko'zlarimdan yosh chiqib ketdi. Shukrot akam, Alisher akam. Odam hech qachon unutmaslik kerak o'zini oxiratini. Piar qilish yo lag'i shu. Mana bu obro' yig'ish uchun qilingan yo'q. Faxrli farzand loyihasiga omad.